Bo'stonliq tumani yurtimizning eng so'lim go'shalaridan biri bo'lganligi sababli mahalliy va xorijiy dam oluvchilar oqimi hech ham to'xtamaydi. Yozning jazirama va qishning oppoq qorli kunlarida bu yerdagi Sijjak, Tovoqsoy va boshqa tabiatli go'zal qishloqlarida dam olishni hamma ham birdek xohlaydi. Albatta, sayyohlar oqimining ko'pligi bu tumanning ijtimoiy-iqtisodiy salohiyatiga va aholining turmush farovonligiga ijobiy ta'sir ko'rsatmoqda. Biroq tumandagi aksariyat fuqarolar dachalarni va boshqa aholiga xizmat ko'rsatish vositalarini ijaraga berishdan katta miqdorda daromad olsa-da, soliq to'lovchi sifatida ro'yxatdan o'tmasdan soliqlarni to'lashdan bo'yin tovlash hollari uchrayotgan ekan. Bu kabi salbiy holatlarga barham berish maqsadida kuni kecha Vazirlar Mahkamasining yangi qarori qabul qilindi. 2019-yil Davlat soliq qo'mitasi boshchiligidagi ishchi guruh tomonidan Bo'stonliq tumanida o'tkazilgan o'rganish davomida uy joylarini, dala hovlilarni ijaraga berishdan daromad olayotgan fuqarolar ayni shu yo'nalishdan daromad olib deklaratsiya topshirgan fuqarolarga nisbatan qariyb 6 barobar ko'pligi ma'lum bo'ldi. Suv transporti bor, masalan, qor transporti bor, mana bu havo transportlari bor. O'sha ularda olayotgan daromadlarga nisbatan to'layotgan soliqlari juda ham kam miqdor tashkil etyapti. Shundan kelib chiqib, Vazirlar Mahkamasining 2020-yil 20-fevraldagi 170 sonli qaror qabul qilindi. Mazkur qarorga asosan 2020-yilning 1-maydan 2021-yilning 1-mayiga qadar Toshkent viloyati Bo'stonliq tumanida soliq solish obyektlarini hisobga olish va soliq ma'murchiligining alohida tartibini amalda joriy etish ko'zda tutilgan. Bo'stonliq tumanida mol-mulkini ijaraga berilayotgan jismoniy shaxslarga maxsus guvohnoma bepul taqdim etiladi. Ya'ni ular masalan yakka tartibli tadbirkorga o'xshab borib davlat ro'yxatini o'tish markazidan guvohnoma olishlari shart emas. Ular har bitta fuqarolarga ko'rsatayotgan xizmatlari uchun chek taqdim etishadi va bunda asosiysi olgan daromadlari, ya'ni masalan siz dala hovlini ijaraga olsangiz naqd pul to'laysiz-ku, shu pullarini bankka topshirish yoki topshirmaslik ular ixtiyoriy o'zlari hal etishadi. Bunda asosiy masala ular endi olgan daromadlarini deklaratsiya asosida soliqqa tortiladi. Ya'ni masalan agar qat'iy yakka tartibli tadbirkorlar daromad olish olmasligidan qat'iy nazar har oy ma'lum bir soliq to'lasa, qat'iy belgilangan soliqni mol-mulkini ijaraga berayotgan shaxslar daromad olsagina keyin soliq to'lashadi. Bu qaror nima uchun aynan Bo'stonliq tumaniga tatbiq etilyapti? Biz bilamiz, Bo'stonliq tumani yurtimizdagi eng turistik salohiyati yuqori bo'lgan joy. Har doim mehmonlar bilan mehmonlar gavjum, o'zimizning turistlar, chet eldan kelgan turistlar, ular hammamizga ma'lum, o'sha dachalarda bir kunlik narxi. O'shuning uchun alohida soliq tartibi joriy etildi, pilot shaklida. Agar bu o'zini ijobiy samarasini ko'rsatsa, kelgusida yurtimizda xuddi shunaqa boshqa turistik salohiyati yuqori bo'lgan joylariga ham tadbiq qilmoqchimiz. Tajriba tariqasida undirilayotgan soliq summalari nima maqsadlarda sarflanadi? To'langan soliqlar bu tumanda ijtimoiy-iqtisodiy rivojlanish uchun sarflanadi. Ya'ni mana shu Bo'stonliq tumanida infratuzilmalar obyektlari rivojlantiriladi. Yana ham turistik salohiyati kuchaytiriladi. Hozirgi kunda ko'proq masalan jismoniy shaxslar tomonidan qilingan masalan o'sha obyektlar orqali soliq mijozlariga xizmat ko'rsatilayotgan bo'lsa, bundan keyin bu borada ishlar yana ham kengaytiriladi. Davlat ham o'z yo'lida bunga yordam beradi. Soliq to'lash qanday tartibda amalga oshiriladi? Masalan, oilaviy tadbirkorlar, oilaviy mehmonxona ochganlar bor. Ular o'zi sizdan masalan davlatga soliq to'lashadi. Ulardan qanday tartibda undiriladi supa yoki qayiq solig'i? Yagona ma'lumotlar tizimini yaratamiz. Ya'ni shu har birta supacha bo'ladimi, dala hovli bo'ladimi, skuter bo'ladimi, qaysi bo'lsa hammasini ro'yxatga olamiz. Ularga boya aytganimdek bepul guvohnoma beramiz. Mazkur qarorga muvofiq davlat ro'yxatidan o'tgan yakka tartibli tadbirkorlar, shu jumladan oila va mehmonxonalar va yuridik shaxslarga mazkur qarorda ko'zda tutilgan alohida soliq solish tartibi tatbiq etilmaydi. Joriy etilayotgan yangi soliq turi supalarni yoki qayiqlarning narxlarini oshib ketishiga ta'sir qilmaydimi? Shuni aytmoqchimanki, bu shu paytgacha ham o'sha supalar deysizmi yoki masalan suv transportlari deysizmi, hamma soliqqa tortilgan. Lekin ularni soliqqa tortish aniq samarali mexanizm mavjud bo'lmagan. Endi savolga javob bersam, hozirda ko'zda tutilayotgan yangi soliq tartibi bo'yicha ular daromadlardan 12% deklaratsiyasida soliqqa tortiladi. Bu degani narxlar o'sishiga o'zini juda sababchi bo'ladi deb hisoblamayman. Mazkur qarorda belgilangan vazifalar ijrosini samarali ta'minlash uchun birinchi navbatda Bo'stonliq tumanini G'azalkent shahri, Sijjak, Navobod, Do'stlik mahalla fuqarolar yig'inlarida yangi soliq tayanch punktlari tashkil etyapti. Mazkur tayanch punktlarimiz hamma zamonaviy axborot texnologiyalari bilan to'liq ta'minlanadi va
u yerda faoliyat yurish uchun qo'shimcha 30 nafar soliq organi xodimlari, Bo'stonliq tumanidagi mavjud xodimlardan tashqari qo'shimcha 30 nafar soliq organi xodimlari ushbu qarorda belgilangan vazifalarni amalga oshirish uchun jalb etiladi. Qayd etish kerakki, ayni vaqtda sayyohlarni qiziqtirish maqsadida hududda joylashgan dam olish maskanlari va texnikalar haqidagi aniq ma'lumotlar aks ettirilgan xaritalar tayyorlanmoqda. Ular kelgusida Bo'stonliq tumanining tashrif qog'ozi bo'lishi kutilmoqda.